Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun mana shunday dazmollarimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Har xil assortimentlar, Kraft, Uragan va har xil turlardan bor. Bugungi mavzuyimiz asosan mana shu plitalarimiz haqida bo'ladi, akalar. Akalarim, ko'rishinglar mumkin. Eng arzoni biz 250 ming so'mdan boshlab, mana 20 dan 63 gacha bo'lgan trubalarimizni akalarim bemalol payt qilib beraveradi. Bundan tashqari, kattarog'i kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shunday dumaloqroq variantlari bor. Narxi 620 ming so'm. Bunimiz 75 dan 110 gacha bo'lgan trubalarga uchun mo'ljallangan. Mana, ko'rishlar mumkin, yonlarida ham juda ham sodda qilib ishlangan. Bundan tashqari, akalarim, mana shunday Shtorm firmamizga tegishli. Mana shunday graduslarni bunday ko'tarib tursanglar ham bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, o'g'li. Narxi 300 ming so'm. Xo'p, akalarim, mana ko'rishlar mumkin. 320 gradusgacha isitib beradi. 1.8 kilovatli, 2 yil garantiyasi bilan qilib beramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Akalarim, ko'rishlar mumkin. Mana shunday насадка lar bo'ladi 20 dan 63 gacha. Eng kichinasi bu насадка lar, buni Kraftniki bo'ladi. Mana keyin mana bunday шестигранный ключ lari, mana shunday narsalar qo'shib beriladi. Xo'p, akalarim, mana ko'rishlar mumkin. Rekord, Ubay, yana bitta Rekord, har xil turlaridan bor. Xo'p, akalarim, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun pastda bilan murojaat qilaverasizlar.